Двухсторонний narsa, ustini ham kiyasizlar, ichini ham kiyasizlar. Natural, ichki taraflari, мех lari hammasi оригинальный, натуральный narsalardan qilingan. Qora rangidan ham bor bu, qora, oq, bundan tashqari yana har xil ranglardan kelgan. Bu partiyamizda yengilliklar juda ko'p. Ho'p, bu yoqda пух kelgan, hali o'ziga kelishga ulgurmadi, pressda kelgan, toza натуральный пух, мех lari yechiladi, съёмный qilingan. Bu kurtkamizni zo'r tarafi, плащёвка qilib kiysanglar ham bo'ladi. Ichki наполнитель yechiladi, o'shanda kuzda, bahorda kiyishga zo'r narsa bo'ladi. Ranglarni ko'ringlar, ranglarga baho beringlar. Qora rangidan ham bor, мех lari yechiladi, ko'ryapsizlarmi? Мех larini taqib ham, olib ham kiysanglar bo'ladi. Har xil мех dan bor: золотистый чернобурка, чернобурка натуральный rangi, pisesligidan kelgan. Qisqasi, выбор larni o'zinglar ko'ryapsizlar, juda juda ko'p. Мужской lardan ham kelgan, мужской кожа, плащёвка, капюшонка li, капюшонка siz baribir. Mana zo'r ekan, lekin bor, man o'zimga ham yoqib ketyapti. Qaranglar, двухсторонний da, ichki taraflariga ham кожа lar qo'yilgan, mazza qilib kiyasizlar. Imperiyada скидка ketayotganini o'zi ham весь Toshkent biladi. Bilmagan bo'lsangiz, profilimizga kirib ko'ring, скидка videolarini ko'ring. Butun boshli do'konimizga скидка qolganmiz, ulgurib olinglar.